bir it bir sherni o'ldira oladimi deb o'ylab ko'rdingizmi? Javob aslida ha. Ko'pchilik bunga qiziqadi. Hayotimizda shunday it turlari borki, hattoki bir sherni yengish mumkin ekan. Agarda dunyodagi eng kuchli va eng dovyurak it turlari qaysi ekaniga qiziqayotgan bo'lsangiz, unda to'g'ri videodasiz. Demakki, qarshingizda dunyodagi eng kuchli va eng katta itlar. Videoni boshlashdan oldin arzimas mehnatimizni baholash uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Siz joylashib oling, biz esa boshladik. Dogo Argentino. Dogo Argentino mushakli va juda kuchli bir it turi hisoblanadi. Agarda birinchi marta uy hayvoni sifatida bir it saqlab olmoqchi bo'lsangiz, bu itni olishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring. Chunki tarbiyalash qiyin va qaysar bir it hisoblanadi. Bu it turi mukammal ovchi ham hisoblanadi. Bu xislat ularning genida mavjud bo'lib, tishlagan joyini qo'yib yubormaydi. Jangda bir sherni bittasi yenga olmasa ham, 5 yoki 6 dogo Argentino bir sherni bemalol o'ldira oladi. Rottweiler. Rottweiler juda aqlli, o'ziga ishongan bir it turi hisoblanadi. Qolaversa juda kuchli va ko'rinishiga nisbatan chaqqon bir it turi hisoblanadi. Shunday ekan bir sherni juda tez o'ldirishi mumkin. Og'irligi 50 va 70 kg orasidadir. Boshqa it turlariga nisbatan juda jahildor ular. Qachon kimga hujum qilishi noma'lumdir. Qolaversa dunyodagi eng qattiq jag'li itlardan hisoblanadi. Bu itni tarbiyalash ko'p vaqt va sabr talab qiladi. Ammo juda aqlli bo'lgani uchun qanday tarbiya bersangiz, shunday harakat qiladi. Shu bois ko'pincha qo'riqchi it sifatida boqiladi. Qaydnomalarga ko'ra, qo'riqxona tashqarisiga chiqqan qoplon sayrga chiqqan ayolga tashlanib qoldi va uni qutqarish uchun yetib kelgan it bu Rottweiler edi. U ayol qochib ketgunicha qoplon bilan jang olib bordi. Bo'ri itlar. Nomidan ham ma'lumki, bu itlar bo'ri va it turining juftlashishi orqali dunyoga keladi. Bu itni uyingizga olib kelishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring. Chunki bo'ri qoni oqayotgan bu itlar buyruqni yoqtirmaydilar va o'z bilganicha yashashni xohlaydilar. Ammo yaxshi va sabr bilan tarbiya berilsa, juda yaxshi do'st chiqishi mumkin. Bir to'da bo'ri itlari bir sherni juda oson yenga oladi. Chunki ular jamoa bo'lib jang qilishni yaxshi bilishadi. Qasos olishni yaxshi ko'rishadi. Napolitan Mastiff. Bu it turi ismini o'z davlati Italiyaning Napoliton hududidan olgan. Ularning yuziga qarab, yuzingizga tabassum yuguradi. O'ziga ishongan kuchli itlar hisoblanadi. Normalda juda og'ir va zararsiz bir it turi hisoblanadi. Ammo jahli chiqqanda juda vahshiy va qo'rqinchli bir holga kelishi mumkin. Jahli chiqqanida bir Napoliton Mastiffi bir sherni bir o'zi o'ldirishi mumkin. Boyerbell itlari. Boyerbellar bir bo'yi qisqa mastif turlaridan biri hisoblanadi. Ammo qisqa va kuchli bu itlar katta bosh va mustahkam jag'larga ega. Ko'pincha chidamli bo'lganligi sababli qishloq joylarida ko'p urushtirishingiz mumkin. Bu itlar begona kishilarni ayab o'tirishmaydilar. Shu bois bir sher bilan qo'rqmasdan jangga kirishi va hattoki uni yengishi mumkin. Katta jarohatlar ularga jangni tashlab qochib ketishiga sabab bo'lmaydi. Rhodesia Ridgeback. Ochiq bir kenglikda qarshingizga kelsa, ajalni ko'rgandek bo'lishingiz aniq. Bu it turi o'zining juda tez va chaqqonligi bilan ajralib turadi. Xo'jayiniga juda sodiq bir it turi hisoblanadi. Bu it ko'pincha ov yoki qo'riqchi it sifatida tarbiyalanmoqda. Bir yovvoyi yirtqich bilan jangda uning g'alaba qozonishidan shubha yo'qdir. Bloodhound. Bu it turi yovvoyi cho'chqa ovi tufayli juda mashhur hisoblanadi.
masum yuzlari va katta osilgan quloqlari bilan ajralib turadi. Sherlar bilan jangda bir it g'olib chiqa olmasligi mumkin. Ammo 6 yoki 7 bu it turi shubhasiz sherni yengishi aniq. Yovvoyi cho'chqalarga qarshi yukragi bilan urib ag'daradigan bu itlar juda baquvvat oyoqlarga egadir. Braziliya mastifi. Agarda og'ir vazmin bir it xohlasangiz, bu it sizga to'g'ri kelmaydi. Bu itlar juda aktiv, jasur va jahildor hisoblanadi. Bu itlar odamlar uchun xavfli hisoblanadi. Shu sababli ko'chalarda bu itni faqat zanjirda emas, og'ziga ham himoya maskasi taqiladi. Ko'p joylarda bu itni boqish taqiqlangan. Xo'jayinlarga sodiq bo'lsa ham, jahli chiqqanida to'xtatib bo'lmaydi. Qolaversa, ikkinchi nomi sifatida Fortes, ya'ni ushla va qo'yib yuborma laqabiga ham egalik qilmoqda. Shuning uchun bu itlar har doim bir hujum uchun katta qurbonlarni izlaydilar. Agarda 4 yoki 5 tasi bir o'raga kelsalar, o'lim mashinasiga aylanadilar. Kangal iti. Kangallar bo'rilarning qotili sifatida tanilgan itlar hisoblanadi. Ularning katta qoziq tishlari va baquvvat tanasi bo'rilarni o'ldirish uchun moslashgan. Juda aqlli bu itlar cho'ponlar uchun eng yaxshi yordamchi do'st hisoblanadi. Odamlar uchun xavfsiz bo'lgan bu itlar ochiq yerlarda va qishloqlarda yaxshi yashaydi. Bir nechta kangal bir sherni daqiqalar ichida o'ldirishi mumkin. Tibet mastifi. Nepal va Xitoyda o'rtaga chiqqan bu Tibet mastiflari o'zining uzun yunglari va qo'rqinchli ko'rinishi bilan ajralib turadi. Bu itni tarbiyalash boshqa itlarga nisbatan ancha qiyinroqdir. Ammo yaxshi tarbiya berilsa, yoqimtoy bir itga aylanishi mumkin. 2000-yildir xo'jayinlarini himoya qilib kelayotgan bu it turi juda jasur hisoblanadi. Qolaversa, dunyodagi eng qimmat itlardan biri hisoblanadi. Bugungi mana shu do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video haqida kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.